قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان يلي جواهي ميلت قلبي والهان عمقام الهرر السلطان تهنيت نسيت الأحزان. السلام عليكم أعزائي السنجلر kanalımızga hoş geldiniz. Bugün Müslüman kızlarımız için rumalını içinden kiyadigan kichkina rumalını yana bir turini tikamiz. Buning uchun bizga cho'ziladigan mato kerak bo'ladi. Materialimizni mana shunday qilib tahlil olamiz. Uzunligini 52 cm qildim. Quloqchalar bundan ko'ra uzunroq qilishlari mumkin. Va mana shu joydan oldidan 5 cm o'lchaymiz. Mana shu tevaga mana tekizlab chizib olaman oldin. Shu chizig'imizdan pastga 4,5 cm o'lchab belgi qo'yamiz. Endi shu belgi qo'ygan joyimizdan pastga yana 26 cm o'lchaymiz. Shu yerdan 4 cm o'lchab birlashtirib chizib olamiz. Endi mana shu o'lchagan joyimizdan 15 cm tushib turib, kengligini o'lchaymiz 17 cm qilib. Shu tevaroqdan mana soch turadigan joyimizga 20 cm qilamiz. Va hammasini birlashtirib chizib olamiz. Ro'molimizni pastini kengligini 35 cm qildim. Mana shu 15 cm tushgan joyimizdan chizilgan joydan ichkariga 1,5 cm qilib o'lchaymiz va bu yerda ham birlashtirib chizib qiyib olamiz. Endi ro'molimizni mana shu tomoq tarafda, jag'i tarafda turadigan joyda pichib olamiz. Materialimizni biflab olamiz va uzunligini 21 cm qilib, o'rtasidan belgilab turib 4,5 cm qilib enini belgilaymiz. Va mana shunday qilib aylantirib chizib qiyib olamiz. Endi peshona qismini pichamiz. Buning uchun mana material tahlab oldik. Uzunligini 23 cm qilib, mana shu o'rtasidan bir tarafga 1 cm o'tamiz. Va enini 7,5 cm qilib, mana shunday qilib aylantirib, burchakka olib kelib chizib qiyib olamiz. Bundan 2 ta pichamiz. Mana qiyib tayyor qilib oldim. Endi mana shu peshonasidan boshlab orqagacha va mana shu 26 cm o'lchagan joyimizdan pastgacha tikib overlock olamiz. Endi mana shuni mana ochiq tarafini teviga qilib turib, bir-birini ustiga qo'yib, bulavga qadab olamiz. O'rtasini belgilab turib, mana shu peshona qismidagi chakka qo'yib turib, o'rta belgilagan joyimiz mana shu joydan boshlab pastga tushib, ikkala tarafni tikib olamiz. Mana tikib tayyor qilib oldim. Endi o'ng tarafini qilib turib, mana shu joy mana past tomoni, jag'i tomoni, mashir. Shu yerda mana chak bor, belgi qilib qo'ydim.
Mana shunimizni ham mana o'rtasiga belgi qo'yib turib, shu yerga keltirib, ikkala tarafni ham tevaga qarab tikib olamiz. تنيت نسيت الأحزان يلي جواي يا برج أبو حيدر جينا نحيي الشمس اللي شرقت فينا والبدر اللي ضوى اليوم